Yer yer hey hey. Aşın. Çay pay kofi bu sana aşıktan aleyken. Senge fakat şu çıraylık kızlar bulsa. Ya şimdi bu ya şimdi. Krasatçı bol şarkıyım. Ben şu ortada duruşumuz gereken tumalatının içine. Assalamu aleyküm. Zor TV kanalını aziz aşaddi sadık. Tele tomosha binlari. Dugan paytimda shu qarsilar bo'ladi-ku, bu o'rganing, ko'rdingizmi? Endi siz e'lon qiling, nima? Assalomu alaykum, hurmatli. Bu nima kameraga bu? Aha, bu yer qorichilikda aytib tur menga, shu teshikka qaraymanmi? Ha. Nega kulasizlar, qorichilik, pamet yaxshi emas. Isanmisizlar, podroshkalar, sosedkalar, tanish bilishlar. Ina, bugun Neberem Haşımcan bilen oynaşma kursatuğunu birgelikte alıp baramız. Tak. Hammaga omad tilagan holda hozir studiyaga birinchi ishtirokchimiz Maftunani chaqiraman. Maftun artigide. Maya, portaklar bilan. Qarsilar chalib turinglar-da endi mundoq. Qanchalik qilib. Arqada bo'riga o'xshab uvullab-uvullab turinglar. Assalomu alaykum. Orqadan keldik-ku. Qanday yaxshi keldingiz? Yaxshi, rahmat. Sağ olun. Xush kelibsan ko'rsatuvga. Xush bo'ldik. Tak, bugun sen men bilan. Bo'ldi. Mening komandam. Siz ishtirokchisizmi bu? Da. Da. Bo'ldi. Momosam. Men o'zim ishtirokchimni taklif qilaman. Hozir poddershka qilib tashlaysizlarmi? Qarsang nima bizib yoringlar. Mamnuniyat bilan sahnaga. Keyingi ishtirokchimiz Feruzani taklif qilaman. Feruzachka, Feruzachka. Menga qara. Telefonini olib yurmagin tag'i. Ha-ha, Feruzachka. Ko'rsidan keyin gaplashib olamiz. Alisher. Yaxshi, rahmat. Yaxshimisiz, yaxshi. Assalomu alaykum. Bujon, yaxshimisiz? Ha, ishonmaysan, qandaysan? Ha, rahmat, rahmat. Ha, ha. Men televizorda ko'p ko'raman seni. Rostdan? Ha. Sizni gap ochingiz, lekin hayron qoldim. O'zi odatda nabirez gap otardi, siz ham gap otarkansiz-da? Endi qondan o'tgandi. Olmaning tagiga olma tushadi. Olma tushadi, shaftoli emas, vatta. Endi boru, men bitta narsani aytib o'taman sizlarga. Bu kursdu oddiy kursdu emas. Da, antiqa, slushayte. Shartlari ham oddiy emas-da. To'g'ri. Endi sizlarga tilni yutib ketish osonmi, to'g'rimi? Ha. Osonlik bilan yutib ketmaysizlar. O'shaning uchun bizlarni kursatuvimizda 5 ta shart bor. 5 ta shartga sizlarga har bitta shartda 1 daqiqadan vaqt beriladi. Shu vaqt mobaynida shartni zo'r bajarsanglar, ochkoingiz oshib boraveradi va kursatuv oxirida kim g'olib bo'lsa, shu g'olibga biz sovg'amizni, ya'ni tillarini topshiramiz. Aynen şunday, çakallik bilen. Böldü. Fakat bitti nersen çoğun kaldı. Böldü. Mutlu yutkızıp koymaydı. Yok. Kopma. Böldü. Yes. Tellerini sen alasın. Bize siz bilen bitireceğim o bulamız mı şimdi? Eni ma... Siz bana taklif kıyanızge kara geldim. Ben şunu o kadar düşündüm. Maske oradan verim ben de. He şunday buladır. Şunday şunday. Nihir bilen sizi oradan verim. Sen benim cevabımsan. Maktona çıkart. Şunday yutuşumuz gerek. Yutuşumuz gerek. Yutamız yutamız. Kottala doğum yutken. Fakat bir şartım var, şunu ayıp, bunlar eşitmesin. Hop, kulağım yok. Nabada tılla yutup kasan, ne çigren bu seyem, yarımı menikip olan. Sıflaşma organizde. Böyle ki. Dagala iliniz de, dagala. Böyle. Eğer inerisiz. Sıflaşmasın. Gelişsiniz. Böyle, böyle, böyle. Ben sizi gümatçı başlayıp durdum. Bu gap atış bilen avara, böyle başlayalık bu olaka karşımda. Böyle, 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 böyle. Asla birleşmeyin. Nuka, ne açın da? Deme, mamnuniyet bilen bize, birinci şartımızı, boşluğumuzu. Dayar mısınız? Da, birinci şartımız, dayarmış. Dayarmışlar, bana şu dumalakını içi de 10 balak aşıp çıkasızlar. Oha. Dumalap, dumalap, dumalap çıkasızlar. Kim birinci senterge kese, yine şu yutken bulan. Futbol oyunu istedim, aniz yakışıyam bu. Evet, Feruza'dan başlayımız, 10 balak aşasızlar, 10 balak. Şunday mı da Haşımcan? Birinci yana. Yine kaste bu, keleğini çözmeyle, başlık alıyla. Tomoşa bilen yüreği takip gibi olup gitti bu. Ne ozı birinci? Sıla gelip şurada yıkıp seyide. Kim yapıramın degen su bu da, gitti. Hani, ne ozı birinci? Şartlı birinci namı 10 balak aşış mı? 10 balak aşışıydı, adaşma. Yok, 10 balak aşışmaz. Hoz bile bol asla. Demi, bize başladık. Слушай, Маечка, и нашу стакандан буянга карап шарикларны атасын. Түшіп кетсе қысап болмайды, шының ічіде қалыш керек, түшіндің ме? Қалдырамыз, хав. Да.
1 минут вақт беріледі, көп берілмейді. Так что шустра-шустра харекет қылады. 1 дақиқа мобайны да сілі шу шарланы, шу идишке чүрішілі керей болады. Ва ең көп кім шу шар чүрсе, шу бірінші шартымыз ғолыбы болады. Деме, тайор мысле? Тайор, да. Бізді тамаша білі білі бірге санимыз, кеттік. 3, 2, 1, бошладик! Кетті. Вақт, вақт, Ферус. Вақтымыз кәп, жүндем, иқтат қораным боламыз. Яқшы, яқшы, яқшы. Аха, ой, бірам көп түшіреміз. О, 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 йо! Құшты қайтып кетті. Бірам көп түшіреміз сізлер. Қарелі, бір дақиқа жүр үлгіршіле керек. Қолат тұрамыз, тамаша білі, қолат тұрамыз! Айы, давай, давай, неге ағзыңны ашып тұрпсан? Адреналин, адреналин! Давай, шоқасын ше! Биттелі батма, оптым даша! Беріз, мая қарей! Оптым, атсан ке, оптым! Ей, ярда берсе ше! Бізеге мүмкін мәз, бізеге мүмкін мәз, отыш! Қолады біз әрелі шамыз! Ой, қолады! О! Маечка, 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 маеч
Bizler yuttugi vse. Sen maya qaraysiz, ishtirokchi yutib qo'ysa, yomon kayfiyat ko'tarilib ketadi. Konechno, chunki yarim tilla meniki bo'ladi. Demak, qora xurligingizni. Maytga. Bilaman, siz quruq ketmasligingizni. Mayli nima bo'lsa ham, hali Feruz maya qarang. Kayfiyati cho'ktirmay, hali oldinda 4 ta shartli bor. 4 ta shartda bizvorsi bo'ladi, ishoning. To'ppa to'g'ri. Demak, biz ko'p cho'zib o'tirmaymiz-da, qisqa bo'lganda ikkinchi shartga o'tamiz. Ketdi. Aziz tili tomoshabinlar, biz ikkinchi shartga yetib keldik. Masalaga hozir shartlarni tushuntiraman. Feruz maya qarang. O'zi bir chiroyli nozikini qiz ekansiz-da. Mash shart sizni qiynab qo'yadimi deb o'ylayapman-da. Yo, agar sizni yordamingiz bilan yutishim mumkin. Ko'rdingiz, birinchi shartni yutqizdim. Bu ko'rsatuvni boshlovchi ekansiz. Dobir sirlarni o'rgating bizga. Bo'lmaski, o'z sirlarini o'rgataman. Endi bo'tdi, siz ham meni mana televideshisiz-da. Hop. Men o'ylayman, sahna nutqidan, nafas olish mashqlarini yaxshi o'rgangansizlar. Bo'tdi, nafasla hal qiladi. Mamam sharlarni ko'ryapsizmi? Sizga 1 daqiqa vaqt beriladi. Shu 1 daqiqa vaqt ichida mana sharni puflaysiz-da, piramida yasaysiz bundan. Sharni puflab tiqasiz ichiga, piramidalarni shar yordamida terasiz. Har bitta stakanga bittadan shar ishlatishingiz kerak bo'ladi. Tushundingizmi? Sharti juda ham oson, faqat bu yerda sizni kuchli anu nafaslaringiz ishlash kerak-da endi. Dam olayotgan o'pkalarni ishlatasiz endi. Bo'ldi. Hop, demak 1 daqiqa beriladi. 1 daqiqa. Bu yerda daqiqalar yutib qo'yishim mumkin, aytib qo'yay sizga, xo'pmi? Tayyormisiz? Tayyormiz. Biz boshladik. Hop. Sanimizami? 3 2 1 boshladik. Davay. Qani, ishining, kuchli ishining. Kuchli nafas, bu yerda nafas, bitta nafas ishining, Feruz, bitta nafas ishining. Ana jahl qo'yoring sharga. Zarda qo'yoring. Adenimmi? Ichiga tiqmasmi? Ishlayaptimi? Feruza! Why Feruza? Ishlat, ishlat. Boshqa shar olingmi masalan? Boshqa shar oling. Boshqa shar oling. Bo'ling, vaqt ketyapti, Feruz. Bitta ishini, ha, ishini. Feruz, ishini. Voy, nima ishmiydi bu? Ishadi bu, normal ishadi. Sen yordam bersam bo'lmaydim. Yordam beray. Mash qilib, bitta nafas, shundan nafas olasiz deb bitta chiqarib yuboring nafas. Jahl qilishni bilasizmi? Bitta jahl qilib chiqarib yuboring nafasni. Ha, ha, davay, davay. Harakat qil. Ishmayapti-yu. Nasi yuvosh ekansiz-ku? Ey, avay, ata nechesna, vishta, ey. Ey, endi bo'lmaydi. Ha, bunda biz o'zimiz jamoamiz. Biroq vaqt ketyapti.
Va Feruz Feruz. 5 4 3 2 1 Vaqt tugadi. Qo'ysiz Feruz, men sizni maqtab turdim-ku, nima bo'ldi? Qiyin ekan-da bu sharlar zuflash. Qiyin emas, faqat nafas kerak bunga. Mana qarang, turmushga chiqqanmisiz? Ha? Pochchaga bunda jahl qilganmisiz? Jahl qilganman. Jahl qilganga o'xshamayapti. Jahl qilishdan ham qiyin ekan-da bu shar zuflash. Undan ko'ra jahl qilgan yaxshiroq. Sizga nafas olishni o'rgataman ko'rsatuvdan keyin. Hozir bir skosa. Mayli, endi iloji yo'q, mayli, oldinda yana 3 ta shart bor. Yaxshi ot keyin chopadi. Xo'p. 3 ta shart bor, endi ko'rdinglar. Bo'lmadi, endi iloji yo'q. Mayli. Buva, maza qilyapsizmi? Ha, jonim kiryapti. O'tirsangizlar ham bo'ladi. Yo'q. Xuddi 10 ta shart shirgan. Mayli, hozir aka yuring. O'tiringlar-da. Navbat bizga turmaya. Bugun sizni kuningiz bo'lar ekan. Qani? 1 minut vaqtimiz bor. Davay. Tillagi odam shunaqa ham o'ch bo'lishi mumkin. Ha, qani? Boshlaymizmi? Ey, bizlar tayyormiz. Mana oxir tilla. Tishto. Xoshimtay. Boshlading bo'ldi. Bo'ldi, sanilu bu. Cho'zmang, sanilu. Qani? 3 2 1 boshladik. Ha, mayichka, davay, davay. Qani. O, yaxshi. Feruz bazar qo'yish kerak-da, mana ko'rasan. Endi uflanyapti mana. Nima qilay endi? Bar kuchingizlar. Voy, molodets. Umnitsa, umnitsa. Aha. Uchinchisi. Naka. O, yaxshi. Ort. Tasiga qo'y, aha. Ой, молодец! Давай, бар кучин, блин, бар кучин. За вакт, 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 за вакт! Йоу, чуш кетті! Вахтинг бар, давай, ед, давай. Вахтинг бар, тезрак. Давай, маечка. А, ортасы. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вақт тугады. Үште қылдым, тепалегі түшкет болды, да? Өзен үй құрып, неге бұзып ташлады? Өзен ойатты. Нема бала, фундаменті яқшымас мүді? Йок. Майлы, ну, сату. Леген үште қылдық, бабушки. Да, бабушка. Біз еттім. Қарсы еч алып қойасылы. Біз еттім. Ура, біз еттік. Жүйеге музыка қой барасыз. Біз еттік. Лекен, бұға біттен арсаны етіп отамар, азгіне вақылыра құрсан бұқ қой дейлі. Неге? Нөмеге дегенде. Шарт толық бажарыш керек. Бажарылыш керек, толық. Бар бірем, ікіте босаям қылдық. Үшта қылдық те үшта. Лекен ойнымыз қанун қойдасы бар. Сілер біттен қолды. Lekin maftuna sharti to'liq ham bajara olmadi. Tashkilotchilarimiz aynan bugungi, aynan hozirgi ikkinchi shartda ikkala ishtirokchi 0 bo'lish kerak edi. 0-0 ga tengligini e'lon qilishdi. Demak, biz qisqa bo'lganda 3-chi shartga o'tamiz. 1-0, 1-0. Nikakoy 0-0. Mayli, qozonamiz kimisini. Ha? Niyatingga yetdingmi? Yetdim. Hey! Бабушкасыға ем дос болмайды бұл. А тілі үйімізге кетеді көу. Тілі нымыз, мәнім сейген қызымге берәрміз. Бермеймен, сені мінта қызың бар, қайсы бірге беремін. Фаечка, иди сюда. Хүлләс, Фая, ина шу қашықчаны қақла, түшің білән қақла, әләбің білән түшілейсін. Түшіліп тұрған қалатта, 5 стақантыны үстіме үст, Тересін, чүндің мә? Чүндім. Йо, түшің де, йо, ләбің де. Болды. Бүнге қанша вақыт берәс бұл жа? Бір дақиқа. Сеоп, бір минут. Ина чистенки. Қолларымды күрзағылып. Бізді мазақылы тамаша құтырамыз. Ез бабушки. Бірінші болып, беште. Бір минут вақыт берді. Хорошо. Хорошо, майчик? Да, хорошо. Хоп, деме тайорымсылы. 3, 2, 1, бошладик. Қолады тұрамызы? Мафтуна! Жақшы? Мафтуна! Күші керей болы. Мафтуна! Молодец, майчика. Үшті болды. Төртті. Ой! Еші один. Қойыл. Ютті.
Hayır. Endi men bitta narsani aytaman. Bo'tta daqiqalar, daqiqalar. Молодец, мальчик. Zor, zor, zor. Teletomoshabinlar, e'tibor qilamiz. Bo'tta daqiqalar hal qiladi. Maftuna 20 soniya ichida 5 ta qantni tera oldilar. Qarsilar. Xo'p, biz hozir sanashni boshlaymiz, endi yaxshilab qo'llab-quvvatlab berasizlar lekin, xo'pmi? Xo'p. Men uchun. Tayyormisizlar? 3 2 1 boshladik. Soniyalardan uchimiz kerak. Beris, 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 tezlashamiz. Yaxshi, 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 tezlashamiz. Yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Qanaqani bo'la qoling? Yaxshi. Ushimiz, ushimiz. Beris, beris. Oxirgisi qolyapti, oxirgisi. Yaxshi, yaxshi, ushing. O, tezlashamiz, oxirgisi. Oxirgisi. Ha, qoyil, qoyil, qarsak, qarsak, qarsak. Bu yerda mana, men aytdim-ku, ba'zi bir shartlarda 1 daqiqa, ba'zi bir shartlarda soniyalar hal qiladi. Shuni hisobga olgan holatda biz esa bu shartda yana yutqizib qo'ydik-ku, Feruz, nima bo'ldi bu? Men nima Vazetik. G'alaba qozonadi baribir. Bari yurak doringiz bormidi sizni bu? Hammasi bor. Hozir beraymi, ishasizmi? Kursudan keyin berasiz. Hurmatli teletomoshabinlar ko'rib turibsizlar. Feruz shartni 28 soniyada bajarib tugatdilar. Mayli qarsak chalib qo'yamiz. Senchi mayichka nech soniyada? Zarbimiz soniyada. Bajarib ko'rdik. Bajardim. Voy, nima gap teletomoshabinlar, voy nima gap, no poddershka qilmaysizlar, ha? Finalga qarab kelyapmiz, ayu. Xo'p. Yaxshi kayfiyatda davom ettiramiz, ha? Bizda hozir 4-chi shart. Men sizga shartlarni tushuntiraman, Feruz. Bu oson lekin. Buni ham bajara olmasangiz endi o'libdi endi. Yo, oson emas. O'ziga yarasha qiyinchiligi bor, ko'rdim hali. Boshladik deyishidan oldin bir-ikkita sinovdan o'tdi, lekin. Men siz bilan orqadagi mana Go'zal ayollar siz bilan ishoning mana qarang qarab qo'llab turishibsiz. Rahmat, rahmat. Tillani olib ketish kerak, tillani. Bo'ldi. Xo'p, qarang, mana shartlar. Nima ekan bu shart, qani bir tushuntiring. Bo'tta, bo'tta soniyalar hal qiladi. Shuni bilib oling, Feruz. Xo'p. Mana sizga 1 daqiqa vaqt beriladi. 1 daqiqa vaqt mobaynida mana men bu o'lchagich yordamida mana bu shartni o'lchagich ustiga qo'yib, shu stakanlarga tushirishingiz kerak bo'ladi. Bu stakanga tushirsangiz, zinama-zinama 2-ga 3-ga o'tib ketasiz. Tushundingizmi? Tayyormisiz? Soniyalar hal qiladi, Feruz. Tushundingizmi? Tushundim. Zar bardam bo'ling. Bo'ldi. Uyaltirmay unaqa. To'xta. Xo'p, tayyormisizmi? Saningizdami? Ketdik. 3 2 1 boshladik. Oy, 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 oy. Qanaqa? Feruz maski bor-ku. Olib turing. Yaxshi, yaxshi mana, olib turaman sizga. O'ylamay mana. Bosuring, bosuring, Feruz bosuring. Yaxshi, yaxshi. Qishayib ketdi, qishayib ketdi. Feruz qishayib ketdi. Qishay, qishay turmay ma'mini. Okay. O'lchagich qishayib ketdi. Voy, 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 askini qoludi. Ha, mana sen pasro. Endi tushundingiz. Voy. Qani, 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 qani. Qo'llab turamiz Feruz, Feruz qo'llab turamiz, qo'llab turamiz. Ey. Ha, Feruz, molodets. Bironta ham tushira olmaganingdan xursandman. Ujon, juda ham mehribonsiz menga. Kishayib ketmasin, kishayib ketmasin. Shunday davom et. Shunday davom et. Qani, qani, qani. Ha, Feruza, juda ham meni xursand qilding. 3 2 1 Vaqt tugadi bo'ldi, vaqt tugadi, vaqt tugadi. Yo'q, yo'q, yo'q. Feruzichka, spasiba. Meni shunchalik yaxshi ko'rishingni bilmagan ekan. Salim meni. Rahmat, Feruz. Men jahlim chiqyapti, men bo'ldi, mana shu yerda o'tiraman. Men yomon jahlim chiqdi. Aytdik, o'ylamay qo'yiladi. Bitta shartni qo'lib bo'lmayapti. Pochcha, nima ahvol bu bunda? Shartni bajarib turinglar. Shartamda bajarib turish kerak, odam. Feruz nima bo'ldi bugun? Mayap, stavay. Endi bugun borib Feruz yig'laydi. Xo'p, bo'lmasam 4-chi shartda keyingi ishtirokchimizni taklif qilib qolamiz. Hozir juda ham energiya bilan ketyapti. Zo'r. Ketdik. Navbat bizga, Hashimtay. Maftunani taklif qilamiz.
Давай. Давай, Маечка, Джангина. Майя. Ой, Маечка. Ага. Обер турсез бомейдем? Мене обер епмекко, хашымтай. Чал опмейдем. Ну-ка, Маечка. Ой, Джангина. Ой, ух. Хотя бы битте болса я. Malol. Bir dakika mobilinde bitti bu şey yapmış da olsayız. Solup kaptı ki bu. Ne mi oldu? Oldu. Bu yap erip gitti kursam. Koyun olsun. Koyun olsun. Dodamı solduru organize yeter. Korup durup sile. Bu şarttı. Maftuna kalıp buldu. Tavuşti. Korup çözüm oturmayımız. Final kısmımız cüdeyem kızı böyledi. En ahırki şart. Yani beşinci şart. Final kısmı. Gitti o. Yaxshi, biz final qismiga yetib keldik. Xo'p, teriz qaray. Maski sharti tushuntiraman. Mayli, harakat qiling. Nima deydi? Odam hayotda ozgina mag'lubiyatni ham tan olishi kerak. Yutgan odam yutqizishi. Doim ham yutaverish ham bo'lmaydi-da o'zi. Albatta. Yutqizgan odam yutishni o'rganish kerak. Albatta. Boshqa kurs turida yutgansiz? Yo'q, men necha marta kurs turiga chaqirishgan bo'lsa, doim yutganman. Mag'lubiyatni ham tan olish kerak. Ko'rdingmi? Ikkalasi bir-birini opravdaniya qilyapti. Bu martlik. Ha, nima deyishni bilmay mag'lubiyatni kulib yengamiz. Lekin undan ko'ra chiqib ketish kerak edi. Bu, mana qarang shu. Bujon, qarang, bu 5-chi shart ekan. Buni ham bir bajarib ko'ring, lekin sizlar g'olib bo'ldinglar. Qani bir bajarib ko'ring, o'zim ham bir sinab ko'ring. Qanaqa ekan? Bu. Aslida Feruza meni hurmat qilganidan yutqazyapti bugun. Mayli bo'pti, qarang. Shunday. Bo'tda soniyalar hal qilishi mumkin. Agar uchala koptokchani ham bu yoqqa tushiradigan bo'lsangiz, oxirida ikkita ishtirokchini qaysi soniyada kim birinchi tushirganini hisoblab, shuni g'olib deb e'lon qilamiz. Endi baribir bilasiz-ku. Qarang, shart mamnaqa bo'ladi mana. Aylantirasiz-aylantirasiz-aylantirasiz-da. Voy, uzr, o'xshamadi. Uzr. Hayajonlanib ketdim-a, Feruz oldingizda. Mana aylantirasiz-aylantirasiz. Oz boy qilib o'tdim shuni. Qanaqa ekan shart bajari? Qashimtay. To'rtta shartdan beri miyami? Ko'rmasmi? Mashina tushish kerak-da. Mashina hisoblasak bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmaydi. Pachestnim o'ynanglar. Men hozir sizga. Voy bu jon, uncha siqilasiz, baribir yutdinglar-ku. Ha, endi bekor vaqtni olyapsizlar. Xo'p. Demak, ham egardan. Salimiz hali harakat qilib ko'ramiz. Ketdi salimizmi? 1 3 2
bir, boşladı. Boşladı. Çünkü Feruza'nın ustası küçüğüyle Haşimtay zor örgetti de bugün. Ya. Feruz. Balarok utarayım. Feruzuçka, Feruz. Fuşunu balarok utarayım. Fuşunu balarok utarayım. Bala. O yakışı. Hareket. Feruza. Feruza. Feruz. Balarok utarayım. Yo. Yaxşı, get. Vay! 6! Vay! 4! 3! 2! 1! Vaxtı geldi, bravo, lekin 2-də qıldı. Qayıl. Feruz aga endi canlanıyor. Lekin Feruz oxirgi şartga, yani 5-ci şartga gəldikdə siz canlandınız, siz oxu. Tugashiga yaqin, ha? Yo, özü mən başıdan canlanganman. Bitti şartı mağlub bo'lganiga odam sal kayfiyati tushib ketarganda. Kayfiyati tushib. O'shaning uchun. Net, gapunda emas. Yaxshi ot keng chapadi bo'layapti. Yo, to'ppa to'g'ri bu jon. Agar bor, agar shartimiz 5-tadan ko'p bo'lganda, men o'ylayman siz yutib qo'yardingiz. To'ppa to'g'ri. Voy dot. 3, 2, 1, boşladık. Bana kollat duruyla indi, bana kollat duruyla indi. Yaxşı. Maftuna. Ve şu 5-ta şarttan 4-talasi de açkolar hisobidayam, soniyalar hisobidayam g'olib bo'lgan g'olibamizni o'zingizlar ko'rib bilib turibsizlar. U ham bo'lsa Maftuna! Qarsaylar, davomi. Qoyil mana. Mana qoyil. Mayichka bular edim, sen menga o'xshaysan. Haşimtay babası mı okşaydı? Kurmatlı teletomaşabiler, ben bunlar sana etip otomam. Cüda hem köpçülük, hem kasplar, köp aktörler, aktrisalar bir loyihada katnaşadı. Ve bana şu loyihada katnaşıp, bir-birige düşman bu koledim. Kerek bosa. Yok. Bu şunçaki korsatu. Hop, demek biz kıska ve londa soğuğanı topçuluşumuz kereyindi, doğru mu? Bu korsatu. Şunçaki korsatu. Muhumu, mihir, okubat. Yok olmasın. De, dostluğumuz buzulmasın. Hop, kane. Başladık. Karsı çarptı burası. Ne olup ki ben bunu topçuluyorum şimdi. Bugün de oynaşma kurtarımız olması. Sof. Sof altın. Altın yutu aldılar. Üzük bu. Karsak. Topçulamız kane. Memnuniyet bilen bana. Malakiyet. Çaptırıyla. Ha. Tülle nastayaşı, pazaloş deyemez. Kini, vay ey, alin bana. Köpek yapımızı gör. Ortası gettik. Yetmeye karay, 70'i kudamge ne olu dizi, ben güzü takma gensin, çok tuttum. Menge bayramge. Astaydın, hareket kıldız da bu ucağın. Hürmetli, teletomaşabiller, biz korsatuğumuzge yakın yasimize. Oynaşma korsatuğu da, görüşkünçü dikkat edemez. Woo!